Assalomu alaykum. Voq xush kelibsizlar. Kuningiz yaxshi o'tdimi? Nima bo'ladi? Xayrli tong. Bizda 2:32 hozir. Va uyg'onib ketdim. Nimaga uyg'onib ketdim desam, mana bu yerda Burj Xalifani ko'rayotgan bo'lsangiz, Burj Xalifada yangi yilga tayyorgarlik ketyapti. Bu yil Burj Xalifada hech qanday salyut bo'lmasa ekan, lekin shunaqangi ajoyib show bo'ladi deyshyapti. Hech qanaqadir lazerni yoruv show bo'ladi deyshdi. Lekin o'shanga Burj Xalifada hozir tayyorgarlik ketyapti. Ana ko'rdinglar, yonib turibdi. Agar mana ko'rayotgan bo'lsangiz, mana yonib turibdi Burj Xalifa. Qanaqadir sonlar yonib turibdi. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Tepaga qarab ketgan. Yondagi qanaqadir mehmonxonani lampochkalari zo'r yonib turibdi. Very, very well. Yeah. I say it's going to be insane. It's going to be insane New Year, but there is no fireworks. Wow, look at this. Yes. Uxlayotgan paytimda ko'zimga shunaqangi nur mamunda o'tib ketdi de, men uyg'onib ketdim de, to'g'risi birinchi tushunmadim nima bo'lyapti dedi. Qarasam Burj Xalifada lazerli ketayotgan ekan. Yashil, sariq, qizil qanaqa nimadir qiyotishibdi de. Men aytdim, "Voy" dedim, uyg'onib ketdim. Lekin ana kunlar tuman bo'yotdi, vobshe hech narsa ko'rmayotdi. Ozgina bilinyotdi. Endi agar Instagramni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, Instagramga ham storiyalarni qo'yib boraman, o'shanda odamlar ozgina ko'rsa. Lekin men hozir havo ochu, hamma narsa mana chotki ko'rib turibdi. Demak, bu 31 dekabr 12 da, ya'ni 1 yanvar kirib kelgan paytda shunaqangi show bo'larga, Guinness rekordlariga kiradigan dahshat show deyishyapti. Endi shunaqangi tayyorgarliklar ketishyapti, hamma joyda yetishyapti, yo'llarga narsalarni qo'yib qo'yishga, endi yo'llarni alohida yopib, endi men hozir Dubay mallga borib, narxlarni ham ko'rib keldim, ko'rgandirsizlar. Bunga juda ham katta tayyorgarlik ketyapti. Endi arab davlati bo'lgani uchun alohida oilalarga qanaqadir ko'riladigan maydon qilib qo'yishibdiki, erkaklarga alohida joy qilib qo'yishibdi. Endi arab davlatidek bariga hammani hurmat qilib, ajratib, qanaqadir udobniyroq bo'lsin, qulayliroq bo'lsin deb qilishyaptida shunga. Keman, menimcha bular kechasi 2dan 5gacha tayyorgarlik ko'rsa kerak, kamroq odam ko'rib qolsin, bilib qolsin deb. Lekin Anvar akalar ko'rib qoldilar, mayli vlog qilib ko'rsatib qolay deyapmanda. Endi qachon qilaman? Mana oy turibdi dom ustida. Mana kechqurun, voy, hali ham qattiqdir stroyka ketyapti. Mana bu yerda ham taraq-turuq eshitilyapti. Demak, bugungi kichkina bo'lsa, mashinda vlog bo'lsa ham tugatib qo'ya qolaylik. Endi uyqustirab turibman, to'g'risini aytsam bilmayman. Mana hozir soat 2:30 bo'ldi, lekin vobshe tinch. Vertolyotdan tashqari hech narsa eshitilmayapti. Ko'chalar bo'm-bo'sh. Hech kim yo'q, odam ham yo'q, hech kim yo'q. Anvar aka kelib vlog qilib yuribdilar yarim kechasi. Demak, vlog yoqqan bo'lsa like bosinglar. Agarda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'linglar, podpisatsiya qilinglar, qo'ng'iroq belgisini ham yoqib qo'yinglar, Telegram'dagi kanalga ham e'tibor beringlar. Sizlar bilan keyingi vlogda ko'rishguncha, xayr, hammaga omad. Bottigisi $550, 2000 dirham, bu yog'i 1600 dirham, demak $440, ev yog'i $340. Bu restoran sizlarga parkovka berar ekan. Lekin parkovka berishi bu juda ham zo'r narsa, chunki yangi yilda parkovka topish umuman mumkin emas.